Assalomu alaykum. Bugun video ekradan bo'ladi. Kommentariyada yozganlaringiz. Bugun bazani ko'rsataman. Niklaringiz kommentariyaga yozinglar, o'shalarni друзья ga tashiyman. Keyin beraman ana shuni. Ana shu ekradan brainrotlarimni. Like, obunacham esdan chiqarmanglar bosishni. Bosinglar. Давай, kir, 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 kir. Kirdi. Kirsam bu bazamni ko'rsataman sizlarga. Ko'p kun ketdi bu bazani qilgancha. Qaranglar. Ikkita mix brainrot, bitta chimpanzini, bitta bombombini. Keyin bombombini, kuzini, karker karkur, to'rtta drakon, bitta babu trallo. Ikkinchi qavat chiqamiz. Matteo, biri Esten Patipum, chimpanzini, beshta tun-tun, 6 milliard terasi. Tun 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 sahur. Nechi abishini holda nechi beradi? Kamonka lekin. Qarang. Ana $1 ana shu yerga yozib, kommentariyaga niklarni yozinglar beraman. Menga brainrotlar hozircha shart emas. O'zimga zo'r brainrotlar farmitsiya qilaman. Endi ana shu kaza, ana buni qilaylik qani. Davay. Qotibdi. Bir TD. Bitta bosdim, уже 40 sekund. Mayli, hay, bu kanalda keyingi kanalga qaysidan video chiqaray. Ana shu brainrotni ham konkursga chiqaraman. Bu konkurs bo'ladi. Kim yutsa bitta ekradan, kim ko'p sekretga yig'sa, bir 30 minut qo'yan taymer bo'ladi. Kim sekretga yig'sa, ana shu ikkita sekretga bo'ladi. 4ta drakonim bilan. Mayli.